O'zinglar aytdinglar, boring, скидка qiling dedinglar. Mana man keldim, bahor oldi, mana shunaqangi каблук chalarga скидка e'lon qilaman. Mana shu каблук larimizni 170 ming so'mga El, qo'yganmiz. Iltimos, faqat Bolam bor, bolangni tug'ib kel, mana shu каблук larni 99 ming so'mdan olib ketasizlar. Размер i 35 dan 39 gacha. Ketdi, обзор qilamiz. Ranglari klassikani sevadigan qiz uchun прям tushadi. Qora, oq, Man och sizga бежевый, to'q aytdim, бежевый, bo'lmaydi har xilda dedim. Брошка larini qaranglar, shunaqa золотистый, shunaqa chiroyli turadi. Mana qorasini lekin man sevdim. Bu Qarang, qorasini Sinur, qaranglar. Xitoydan kirib Mana keladi, bunaqa коробка larda брошка ligi bor. kirib keladi. Mana 170 ming bunaqa boshqa брошка ligi bor, joylarchi ko'ryapsizlarmi? 250 ming sotgan buni. Asal. Nima, mani eshitmaydi bular. 99 mingdan olib ketsanglar bo'ladi. Kelib shu Mana bu bankrot oqini ham ketsalar, qaranglar, har doim qanaqa kelib shirin borib. turadi-da. Sarita brendi, buni ko'pchilik biladi. Eng asosiysi, bilasizlarmi? Qani, qani Man anaqa? sizga aytyapman-ku. E, ko'p gapirma, qani. 250 sotyapti Mana, boshqa do'kon, Agar 99 bor-ku. Доставка deysizlarmi, kelib olib ketasizlar, mana shunaqa chiroyli упаковка da paketlari bilan qilib berishadi sizlarga. Aytsangiz, boshqa скидка chiqarib berardim. Olib kelib Qudalarga qo'yishga juda ham ideal tanlov. Buni ko'rishinglar bo'ladi. Asalligini. Mana bu fasonni ham qaranglar. Baribir man Вообще sotaman-ku. такой. Вообще Hozir asal. ketasizmi? Qachon Agar ketasiz? mabodo 99 mingdan qimmat aytishsa, bemalol manga aytasizlar. Qachon ketasiz o'zi? Aziz, mana bu tug'ishga ketadi, kelaverasizlar.